Assalomu alaykum. Global Uz kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, podpisasi tugmasini bosib obuna bo'lishni unutmang. Java taxallusi bilan tanilgan Javohir Abduxaliqov 1999-yil Jizzax viloyatida tavallud topgan. Dunyo seni tog'ingmas qo'shig'i muallifi Java niqobda yurish sababini aytdi. Xonanda bu PR yoki image emasligini ta'kidladi. Xonandaning aytishicha bu PR yoki image emas. Buning sababi bor. Biroq buni hozir oshkor qila olmayman. Javohir Abduxaliqovning ta'kidlashicha, hozir nega niqobda yurishining aytmasligini ham sababi bor. Xonanda buni o'yinqaroqlik yoki qiziquvchanlik qilmaydi. U sog'liqqa ham bog'liqli joyi bor. Biroq bizda Javaning niqobda yurmasdan oldingi rasmi bor. U rasm faqat bizning kanalda. Ko'ramiz. Yeah, you're not gonna talk fast. You're up a kill.